Kafelarda palon so'm turadigan belgiyskiy vafli tayyorlaymiz. Retsept juda ham oson. Hamma masalliqlarni gram-gramigacha aytib ketaman. 2 ta tuxumni olib, chaqib, 80 gram shakar bilan yaxshilab aralashtirib olamiz. 1 stakan iliq sutimizni ham solib, yaxshilab aralashtiramiz. Orqasidan 100 gram sariyog' solamiz. Yaxshilab aralashtirib, 200 gram un solib, 10 gram vanilin, 5 gram qavartma solamiz. Tayyorlagan massamiz mana shu holatga keladi. Vafli pishiradigan apparatimizni yaxshilab qizdirib, yog'lab olamiz. Masallig'imizni solib, pishirib olamiz. Ishoninglar, hidi butun oshxonani tutib ketadi. Ajoyib bo'lgan vaflilarimiz tayyor bo'ldi. Endi ularni bezatamiz. Uyda bor bo'lgan meva yong'oqlar bilan bezatsangiz bo'ladi. Menda qulupnay bilan banan bor edi. Ularni o'rtacha kattalikda kesib olamiz. Vaflilarimiz ustidan mevalarni terib olib, shokoladlarimizni suyultirib, ustidan quyib olamiz. Belgiyskiy vaflilarimiz tayyor bo'ldi. Videomiz yoqqan bo'lsa, yurakchani bosib keting, xursand bo'laman.